ochichasiga gaplashadigan bo'lsak, ochiqcha suhbat ketyapti. Vaqti keluvdi, san'atdan voz kechib, tirikchilik qilaman deb shunaqa vaziyat bo'lib qolgan. Sabiral Manet. Timur Suhrobni o'ynagan aktyorlarimiz 14 yillik ichida biz bir-birimiz bilan urushib, yarashib zirabcha ko'rsatuvdan keyin mana bunaqasiga qaltirab endi o'ziga kelolmayman. Baxtiyor bilib turib menga shu rolni taklif qilgan. Kumush o'ldiradigan syomka jarayoni